ohri masu, endi konsertgan bu bular. Nima kutayotgan odamlar bor, bir sekund. Bu kurs umuman boshqacha. Bular o'zlari 10-ta, 12-ta edi, keyin 9-tasi bitirgan. Bitta oila shu paytgacha har soniya, har soat gruppa bor bir-biriga nafaqat tabrik, boshqa narsa, ijodiy bir muloqot bo'ladi. Men buni qildim, sen nima qilding? Shu paytgacha qarasaki va kursdoshiga o'zbek gapdi, men qolib ketyapman deb, ba'zi zulmga chiqib kelyapti. Demoqchiman, men bularni bolalarim qanchalik bolalarimni yaxshi ko'rsam, shu kursdagi bolalarim shunchalik yaxshi ko'raman. Va haqiqatdan ularning qalblari toza, niyatlari toza, boshqacha ko'rs. Shuning uchun bekordan bekor yubiley qilinmasin. Dedimdaki, diydorlashu. Ko'pincha ko'rmaymiz bir-birimizni. Bahonada bir-birini nafaqat sizlar, kurs bilan kurslar, bilmaysizlar kim bitirgan qandoq. Shuning uchun men xursandman. Sizlarni ko'rib turganimdan, boshqa bolalarni ko'rib turganimdan ulug'ligi kursi zo'r edi. Так что bu oxirida hozir chidamli baxt chiqib qoldim shekilli. Yo'q, yaxshi qildik, yaxshi qildik. Siz qaytgan yerini bilib berdingiz. Hamidabon bizga sabr qilganlar haqiqatan. Bizda yana ikkita yigit qolib ketdi, menimcha. Abdurashid Yo'ldoshov. Abdurashid Yo'ldoshov bilan Yo'ldoshjon Jo'raboyev. Ular xuddi mana shu advokatlik oson emas spektaklni qo'ygan paytimizda Abdurashid advokat rolini o'ynardi. London qayerdasan? London deyiladigan joylar bor edi. Rostdan Londonda haligi obrazga qarshi darajada kirgan ekan, hozirgi paytda mana Londonda yashaydi. Yo'ldosh ham, Abdurashid ham. Va Yevropada, Buyuk Britaniyada yagona bo'lgan o'zbek teatrini ochishdi bular. Orzu Art teatri. Aynan ularga ham o'zini san'atini Yevropaga yoyishda shaxsan aynan Hamidapamdan olgan ilmlari sabab bo'pti. Siz bizga bergan xizmatingizdan rozi bo'ling. Biz doimo bor umrimizcha xizmatingizdamiz. Albatta bu mo'jazgina kichkinagina 200 kishilik joy sig'adigan insonlar, lekin ustozimizni shogirdlari minglab tepada ikkita joy inson haqida so'z ketdi. Xuddi shunaqa ayni damda olis yurtlarda o'z o'rnini topgan, ijod qilayotgan yoki boshqa sabab bilan kechagi tashrif buyura olmagan ustozning yaqin insonlari, shogirdlari video tabriklar yo'llashgan. Keyin hozir birgalikda mana shu monitorga yuzlansak-da ularga ham navbat bersa. Marhamat. Demak, video tabriklar. Marhamat. Хамида Бану, мы с вами 40 лет знакомы. И 40 лет мы с вами танцуем, поем, спорим и сотрудничаем. С днем рождения вас! Вы хороший пример для современных женщин. Вы вдохновляете. Когда я вас видел таким танцующим, я говорю, этой женщине ровно 25. Вот у вас будет 105, вы будете выглядеть все равно 25. Будьте здоровы, живите долго. Ассаламу алейкум, азиз хамкасблар, талабалар, устозлар. Ассаламу алейкум, хамидога. Qalbingizda doim quvonchga, shodlikka, mehrga, muhabbatga, yangi bir takliflarga, yangi ideyalarga, ijodga to'la bo'lsin. Atrofingizda bo'lsa oila a'zolaringiz, sizni sevadigan, sizni hurmat qiladigan, sizga yashamaydigan insonlar hamroh tursin. Bizga bergan darslaringiz uchun, bizga bergan o'g'itlaringiz uchun, hayot maslahatlaringiz uchun rahmat. Chunki hayotda qanaqa bir maqsadga erishganimiz yoki bir qanaqa bir g'alabaga erishgan bo'lsak, ota-onamiz va sizni deb dunyoni barcha mashhurlarga bergan talabalarimizni bir bor bo'lsa,
көп күтіпханы. Заманалы Тюрханы Лепат, бұл әңгімізден тәрбітіңіз. Самабыли, саламатыңыз. Мы вам желаем счастья, здоровья и много-много любви. Вы самые лучшие. Ассаламу алейкум, Рамдаппа. Ольган Тунис, Мубарак Бусын. Илайым Умрис, Узла Бусын. Дундана Дижатлар, Изга Момат. Яқырлары сабақтыға сау болейін. Бүгін оғылам студент болады, гимназияны түгетеген Рушенге келді гимназияге. Оғылым білән, ойлам сынамында сізді табиклейміз. Сауық, саламатлик. Hiç kaçan sizini terk etmezsin. Sağ salamat olayım, sizi yakış görmeniz. Assalamu alaikum. Hormati, güzel, lafak fakti, madem ihtimam, amin otay. Sizin bugün 18 baharınızdan hazırda Türkiye safhanına oturken amin hemen canavatın sinirlerinin karşılık diyecek görmeyi amin sizin şavirlerimiz, hamkestlerimizle ondan şimdiden mübarek olun. Umringizning qolgan qismini ham go'zal mazmunli o'tkazish sizga nasib etsin. Sizga doim o'sha teatrda bo'lsin, kinoda bo'lsin, dublyajda bo'lsin, radioda bo'lsin, televizorda bo'lsin, ustozingki kimni o'qigansan, shart savollar berilganda biz faxr bilan, iftixor bilan Hamida Mahmudova o'qiganmiz deb aytganmiz, aytmoqdamiz va aytamiz. Sizdir ustozimiz borligidan doimiz faxrdamiz, iftixordamiz. Bugun chehrangizga hech qachon kulgu tabassum arimasin. Vaqtingizga sog' bo'ling. Yana bir bor tug'ilgan kuningiz muborak. Дорогая коллега Дулан, я поздравляю вас с днем рождения, с вашим юбилеем. 75 лет. 75 лет. 5 лет назад я закончил институт. Вам было 70 лет. Я только сейчас вот это вот. Я бы никогда вам не дал 70 лет. То есть, как? Вы не выглядите на этот возраст? Абсолютно. И вот та энергетика, которую вы излучаете, она абсолютно не того возраста. Хамид Абдулаев, я желаю вам всегда оставаться такой молодой и задорной. Я восхищаюсь вашей преданностью, вашей профессии, вашему делу и, конечно же, вашей энергичностью. Желаю вам здоровья и долгих-долгих лет жизни. Спасибо вам за все. Ассаламу алейкум, Хамида хан. Азиз достым, курсташым. Құтық яқшы құбарын көрсін. Мен сізді яңызге барып, құлларызды сұқып, тақырдар мәгәлінден ақсыстамын. Мені тақырдарымы маршынды қалды бізген қабылдыра сізді келімінде бар. Мен сізді құдар кешкір 17 яқшыздан берімді бар. Шубайсам, сіз үшін, мән үшін, sizdən ağlaqlayıqan qoqçilik üçün və sizdən yaxşı qırgan adamlar üçün siz birinci növbətdə gözəl ayaqsız. Ənə şu ayaq düşsəyizgə tasavvur qıdım olmaz qısaqlə mühamasını sığdıra olgənliyiz bu adam zəddə kəndəkən yüz verədiyən qalasız. Siz Allah qalala insan qıbirgən barca qısaqlərini niyə ki qısa xalmasını o'zingizga sig'dira olgan insonsiz. Mehr, sadoqat, adolat, sabr toqat, bilim, mahorat, bular cheki yo'q. Va umringizni hozirgacha bu xislatlarni birontasiga xiyonat qilmasdan, birontasini yo'lda tushirib qo'ymasdan, birontasini kamsitmasdan o'zingizni saqlab kelayotgan insonsiz. Sizdan bugun mana shunday bir katta bir xalqqa ega bo'lganligingiz, siz katta hurmatingizni natijasi nima? Avvalo sizlar do'stlaringizga, kasbingizga avvalo, kasbdoshlaringizga, oilangizga
bizga, bolalaringizga, nevaralaringizga, kasbdoshlaringizga bo'lgan katta mehringizdan bilaman. Shogirdlaringizga. Xudoga shukr, siz va Jo'rayevning kelgani o'zbek teatrining mutlaqo bir avlodini tarbiyalab berdilar. Va ular hozir har bitta bugun sizni tabriklab o'zlarining vazifalarini bajarishyapti. Hamidaxon, men sizga ikki dunyo saodatini tilayman. Sizga va yaqinlaringizga dunyodagi bor yaxshiliklar bor, ular hammasi hamroh bo'lsin. Hali 80, 90, 100 yoshlaringizda sizni shogirdlaringiz bilan, sizni yaqinlaringiz bilan birgalikda ana shu to'ylarni o'tkazish hammamizga nasib etsin. Allohdan sizga sog'lik salomatlik tilayman. Omon bo'ling do'stim, salomat bo'ling. Mana qanday chiroyli tabriklar bo'lyapti. Hamidaxonmi kurslarda o'qigan o'quvchilari ko'pchilik Yevropa kursi bo'lsa kerak deb o'ylashardi. Bizni ham misol uchun Yevropa kursi bo'lsa kerak deb o'ylashardi. Lekin biz o'zbek kursidik. Institutga o'qishga kelgan paytimda rus tilida gapirishni bilmasdim, to'g'risini aytaman. Namanganda shaharda Mingchinor degan mahallada o'sganmiz, o'zbek mahallada. Hech bo'lmasa bitta igr yo'q edi-da bizda. Lekin teatral institutga kelib, ustozlarimiz bilan adabiyotlar, kitoblar hammasi rus tilida, shu yerda tilimiz chiqdi, rus tilini o'rgandik va ko'p tins haqiqiy shaxs sifatida rivojlanishni o'rgandik, shaxs bo'lishni o'rgandik Hamidaxondan. Hamidaxon bu navbatdagi talabalari sahna chetida navbat kutib turishdi. 2004-yil adashmasam bitiruvchilar, ha? Qani marhamat, sahnaga sizlarni taklif qilamiz. Marhamat. Hozir bularni ham kursdoshlari Ulug'bek Qodirov, Gulshehri Shonxulov. Endi bular hammalari Zvezdniy karavon bo'ldi, Yulduzlar karvoni bo'ldi bu kurs ham. Marhamat. O, Bosidjon. Botirxon bitta mashina berasan endi. Keling, keling. Malibu, Malibu. Kimdan boshlaymiz? Botirxon? Ya mana starosta. Kurs qariyasi. Assalomu alaykum hurmatli ustozlar, aziz talabalar, do'stlar, kursdoshlarim. Kechagina 22 yil oldin yosh yigitchalarida hozir amaki xolalar bo'lib qolishdi ularim. Yosh yigit bo'lib turishdi. Avvalo ustoz sizga katta rahmat. Umringiz uzoq bo'lsin. Hozir kunda shogirdlaringiz juda ham ko'p. Satira teatrida, yosh tomoshabinlar teatrida, mana televideniye boshlovchilar, seriallarda, institutlarda qolaversa men qolib ketgan bilimlarimni yana sizdan o'rganib kelmoqdaman. Umringiz uzoq bo'lsin ustoz. Hurmatli onajon, avvalo hamma kursga mana bizdan oldingi kursda Samandar akamdan kursini ham e'tibor berib qarayapman. Insoniylikni o'rgatgan ekansiz. Avvalo aytishadi-ku, olim bo'lish oson, odam bo'lish qiyin. Shu odamiylikni o'rgatganingiz uchun, insoniylikni o'rgatganingiz uchun kattakon rahmat. Umringiz uzoq bo'lsin, hamisha sog' salomat bo'ling. Assalomu alaykum hurmatli ustozlar, hurmatli hamkasblar. Nima deymiz, Hamida opa sizni yaxshi ko'ramiz. Hatto bosib so'rashyapti, ustozing kim deydi. Birinchi beradigan savol shu. Kimda o'qigansan? Teatralida. Hamida opa, Turg'un aka, bu bilasizlar qanaqa baxt. Hamida opa, men hamma kurs nomidan sizdan uzr so'ramoqchiman. Sizni rosa kuydirganimizni, baqirtirganimizni. Nima deydi, o'sha repetitsiyalarga kelmaganmiz, to'yga ketib qo'yganmiz, rosa. Ertasi kuni uzr so'rab, o'sha payt sizni sog'lig'ingizni bizni anchasini nima deydi kamaytirganlar, mashq kurs. Sal kuydirgich kurs bo'lgan. Umringiz uzoq bo'lsin, sog' bo'ling. Xudo xolisa hojona bo'ling. Amin. Hajlarga boring. Hojlardan kelib, oshlar berib, sizni
Xojona maqomida ko'ringlar, bizani duo qilib shunchalik bo'lib yuramiz. Hammaning nomidan, butun kurs, hamma shogirdlarimiz nomidan yana bir bor shukrona kuningiz muborak bo'lsin. Tabriklaymiz. Onalar, sog' bo'ling. I love you. Avvalambor assalomu alaykum aziz mehmonlar, assalomu alaykum ustozlar. Juda ham xursandman men shunaqa bir diydorlashganimizdan. Hamida bir umr uzoq bo'lsin. Shunchalik bizani o'qitib, hayotda og'ir yengillarini bir chiroyli tarzda bosib o'tishimizga juda ham katta hissa qo'shgansiz. Shu o'rinda bizni katta ustozimiz, O'zbekiston xalq artisti, biz faxrlanadigan ustozimiz Turg'un aka aziz figuras qarsa yili bo'lsin. Umr uzoq bo'lsin. Zamira bilan mana jon jahdlari bilan bizlar bilan hamnafas bo'lib bizlar bilan ham o'qiganlar birgalikda. Umr uzoq bo'lsin Zamira bilan. Hamida bilan hamma o'rgatgan shu darslaringiz bilan o'rgatgan ta'limlaringiz bilan yurimiz shu darajaga yetib ilohim umringiz uzoq bo'lsin. Har doim bizni shogirdlar xizmatingizda bo'linglar. Hech qachon kasal bo'lmanglar. Har doim sizlarni shunaqa chiroyli, sog'-salomat ko'rish nasib qilsin. Mana Shoir opa, Xatira opa, Nodira opa, Gulbahor opa, hamma o'zimizni eski yoshlikni eslatadigan insonlar, salomat bo'linglar. Sog'oyaga o'tirib, sog' bo'linglar. Avvalambor assalomu alaykum. Ustoz, sizdagi ustozni shogird bo'lganimdan juda ham faxrlanaman. Inson shaxs sifatida shakllanish kerak degan so'zingiz hamma qulog'imda. Sizni yaxshi ko'ramiz. Tabriklayman. Chertolmayman torimni sizlarga bermay salom. Aytolmayman borimni boshlamay shirin kalom. Shehringizda tabassum mangulik ko'rsam madom. Mehr bilan zor qaynar qalbimda toshar ilhom. San'atni sevganlarga chin qalbimdan assalom. Mard yigitu orzu umidli insonlarga ham bularga tarbiya bergan aziz ustoz professorlarga chin ko'nglimdan assalom. Assalomu alaykum. Bugungi mana shunday go'zal tadbirga qadam ranjida aylagan ushbu faizli oliy dargohni aziz ustoz professorlari, ustozlarimiz, assalomu alaykum Hamida xonim Abdullayeva. Hamida opa, ustoz umringiz uzoq bo'lsin. Bunaqa yoshlarni ko'pini ko'rib yuring. Jo'ra dodani Alloh rahmat qilsin. G'arib rahmat shoyista jannat qilsin. Jo'ra dodani yoshlarini ham sizga qo'shib bergani rost bo'lsin. Yuzga kirib yuzlashib, bizlarni baxtimizga, shogirdlaringizni baxtiga, oilani baxtiga, nevara, evara, Hamida opamni xudo xolasi evarali bo'ldilar. Hamida opa evarali bo'ldilar. Bitta chiroyli qarsa kelinglar. Hamida opamga rahmat bo'lsin. Yevaralarini ham rohatini ko'rib yuring. Tomdan itarvora kerak emas lekin Hamida opa. Beganalarini ham rohatini xojonada bo'lib, xudo xolasi bizga o'xshagan shogirdlaringiz ko'p bo'lib ko'rib yurishingizni Allohdan so'rab qolaman. Nodira opa boya aytdingiz-ku, Shokir akam bilan chiqqaningizda eng katta kurs bizga bo'lganmiz dedingiz-ku. Yo'q, siridan ham kattasi bizga bo'lganmiz mana mana shu turgan bolalar. Sababi 38 ta eshitdinglarmi? O'zlari aytib turibdilar ustoz o'zlari. 38 ta bo'lganmiz. Va Hamida opa ilk bora birinchi infarktga mana shu kurs bilan olganlar. Bitta chiroyli qarsa kelar. Kurs bo'lsan, kurs bo'lganda mana shuning uchun hammasi xalqqa yetib xizmat edi. Hammasi to'yda yurgan o'sha. Yo, oldin kuydirgi bo'lgan, hozir kuldirgi bo'lgan. Mana hammasi xalqqa endi xizmatini qilib kuldirib yurishibdi. Bu kimmi? Kimmi mehnati? Kimmi jasorati? Hamida opamlar, ustozimizni. Ustoz, men niyat qilmoqchiman, Allohdan so'rayman. Istagim so'nmasin yongan chiroyingiz. Mudom porlab tursin shashmu qarog'ingiz. Magar chinor bo'lsangiz chinordek yashang. Bevaqt uzilmasin hech bir bayrog'ingiz. Bitta chiroyli qarsagina ustozimizga. Mana jonimizga. Aha. Sog' bo'ling. Gap bo'lsin qaramang. Gap yo'q. 2 yosh baxtli bo'lsin, ha? Yaxshi bo'lsin. Avvalambor assalomu alaykum hurmatli ustozlar, hurmatli murabbiylar, aka-ukalar, talabalar, hammalaringizni mana shu sahnada ko'rib turganimizdan bag'oyat mamnunmiz. Hozir boya aytganimizdek, talabalik davrimizni esimizga tushib ketdi, chunki taburetkalar turibdi. Kamtarona Hamida opa o'zlariga yoqadigan qilib bezashibdi. Juda ham xursand bo'ldik. Hamida opa, umringiz uzoq bo'lsin, tanjoningiz sog' bo'lsin. Bizaga juda ham ko'p ilm, ta'lim berdingiz, hayot saboqlarini o'rgatdingiz. Kim bo'lishingdan qat'i nazar, nima kasb egallashingdan qat'i nazar, inson bo'lgin, shaxs bo'lgin deb juda ham ko'p ta'kidlardingiz.
sizni shogirdingiz, sizni o'quvchingiz ekanimizdan faxrlanamiz. Umringiz uzoq bo'lsin. Sog' bo'ling ustoz. Hamid opa, umringiz uzoq bo'lsin. Doim mashhur bizni baxtimizga bundan keyingi xudo xolasa bo'ladigan talabalarni baxtlariga sizdek professor inson omon bo'lsin. Umringiz uzoq bo'lsin. Hech qachon kasal bo'lmang. To'g'ri, biz kuydirgi kurs bo'lganmiz. O'ldirvordilaring do'stlar, Hamid opa. O'ldirvordilaring, sallamani o'ldirvordilaring deb ko'p aytardilar, hozir shuni esladik. Umringiz uzoq bo'lsin. Siz bizga juda ham ko'p narsalarni o'rgatdingiz. Hayotda o'zimizni yo'limizni topishga mana kursdoshlarimiz hammamiz o'z yo'limizni topib yuribmiz. Umringiz uzoq bo'lsin. Biz sizni yaxshi ko'ramiz, Hamid opa. Sog' bo'ling, omon bo'ling. Avvalambor assalomu alaykum, onajonim. Hamid opa, tug'ilgan kunlaringiz muborak bo'lsin. Assalomu alaykum barcha talabalar, ustozlar, shogirdlar, barcha san'atkorlar, aktyorlar, rejissyorlar nomidan, barcha talabalar nomidan, san'atkorlar, artistlar nomidan sizga boshimiz yerga tekkuncha ta'zim qilamiz, onajonim. Siz haqingizda qancha monologlar, qancha she'rlar, masallar aytmaylik kam. Mandan rejissyorni yasagan ayolsiz. Sizga Xlistakov obrazini, ha? Bu Xlistakov-ku. Ertaga barcha talabalarni soat 4 da bo'lib o'tadigan O'zbekiston Davlat Satira teatriga rejissyor spektakliga premyeraga chaqiraman. Boringlar, bir maza qilinglar, haqiqiy Xlistakov-ni o'sha yerda ko'rasiz, xudo xolasi. Hammasiga mana shu onajonim sababchimiz. Onajonim, siz nima deydi? Ana Fransiyada bir aktyor bor, Louis de Funès, ha? Ana o'sha Louis de Funès ayol varianti deb aytadi. Bilasizmi, nima uchun? Chunki xarakteri o'xshaydi. Louis de Funès-ga. Louis de Funès-ga. Ha, o'xshatganman. Kelganimdan o'xshatganman. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Rahmatli ustoz san'atkor, agar Obidaga Yunusov bo'lganda sizni qanaqa masalan tabriklagan bo'lardi, joylar jannatda bo'lsin. Faraz qilasiz, Obidaga Yunusov. Bu hamile! Zap, bo'lgan bo'lib, bo'lyaptilar, qasam. Sarat qovuringa rahmat, shuncha qaldimizni o'rgan abadiy ko'klar. Bizga dono ona yorligidandir, ammo bu dunyoning go'zalligi ham dunyoda onalar yorligidandir. Onaning quyosh e'tibori quyosh, ammo onaning g'ir undan ziyoddir. Oftobki olamni yaratgani rost, ona bu inson yaratgan zotdir. Boshqa gapim yo'q! Sağ olun, onajonim, yaqinlar. Tabriklayman. Gap bo'lib turamiz, gap bo'lib turamiz. Hamid opa, qarang, qanaqa universal o'quvchilaringiz bor. Buninglar uzoq bo'lsin, haqiqatdan boringlarga shukr. Bizga sabr qilgan dars paytida vy kravososy, ползучие гады, кровопийцы. Ребята, вы должны понять одно, отдавая, получаешь, понимаешь? Если отдаешь, вот тогда получаешь. Я говорю, дуньонда немай копейшина хохласэн, чуну бирешни урган. Mehr ko'rishni xohlasang, mehr ber. Hurmat qilishni o'rgansang, hurmat ber. Puling ko'payishni xohlasang, pul berishni o'rgan. Hamid opa, o'zingiz zo'rsiz. Men yuqorida davramizda Igor bizda katta Igram yo'q edi degan edim, lekin Igor bor ekan o'rtoqlar sahnamizda. Talabalarga olqishlab qo'yamiz deb, yigitlar ruxsat beramiz do'stlar, sizlarga rahmat sizlarga, Sherzodjon, omon bo'linglar. Qolganini rejissorda ko'ramiz u yerda. Satira teatrida, gap yo'q. Biz hozir sahnamizga bugungi kunda dramatik teatr rejissyorligi rus kursida Hamid Abdullayevaning qo'llarida tahsil olish baxtiga erishib turgan xushovoz xonanda, mahoratli aktyor Igor Bukhayetzega berarkanmiz. Marhamat. Обещать через пить лапки.
напию пограничный строги никакой любви. Если безеняк, где ты, милая, самая любимая, где ты, милая, я душу покрыли, где ты, милая, самая красивая, где ты, милая, чем тебя грузи. Я летел на крыльях ветра много тысяч километров. С юбилеем что поздравить и немного позабавить. Цвети, цвета, цвети везде, цвети, как солнце в небесе. О, это шутка, клянусь усом. О, ай, черене. Но сейчас грузинский народ поздравил, а теперь итальянский народ поздравит. Ана, держи! Shuhrat Abbasov, Arsen Ismoilov,
ustozimiz Jo'ra Mahmudovlar bilan birgalikda Hamida opa hammamiz ajoyib kechani nishonlagan edik. Albatta o'tganlarning ruhlari shod, oxiratlari obod bo'lsin. Garchi biz ustozimiz Jo'ra Mahmudov qo'li tahsil olgan bo'lsak-da, barcha shogirdlardan bizni ayirmagan holatda 2008-2012 yillar mobaynida doim bizga qaysidir ma'noda yana ustoz bo'lib, ayniqsa 4-chi kursimizda diplom spektaklimizda rejissyor sifatida juda katta ta'lim bergansiz ustoz. Shular qatorida, barcha shogirdlaringiz qatorida hozir keling, men ham o'zimni kursdoshlarimni sahnaga taklif etsam, ularni ham bir so'zlari bor ustoz. Sizni bugun kendidan tabriklash uchun, qutlash uchun ular ham tashrif buyurishgan. Marhamat. Assalomu alaykum aziz ustozlar, qadrdonlar, talabalar, hamkasblar. To'g'risini aytaman, bu sahnaga chiqib ikki og'iz gapirish o'zi bo'lmaydi. Juda ham hayajonlanyapmiz. Sevara kursdoshim aytgandek, garchi biz rahmatli ustoz Jo'ra aka Mahmudov qo'lida o'qigan bo'lsak ham, lekin har doim yonida dalda beraman. Ba'zi bir xatolar qilib qo'ysak, ustozlarimiz juda ham og'ir, xarakteri og'ir edi, lekin shu xarakteri bilan bizani mana shu darajaga chiqishimizga asosiy sababchilari mana shu insonlar. Uni har bir dono, aqlli, o'zini ishini yaxshi biladigan, og'ir bosiq va o'zini prinsip va xarakteriga ega bo'lgan inson haqiqiy erkakni orqasida albatta matonatli, sabrli, o'zini prinsipiga ega bo'lgan bir yaxshi inson ayoli bo'ladi. Agar Hamid opa bo'lmaganida balki ustoz bizga unchalik ustozlik qilolmagan bo'larmidi. Shuning uchun ham biz shu darajagacha balki yetib kelmagan bo'larmidi. Shuning uchun har bir inson bu dunyoda o'zini jufti bilan yaralgan. Shunga bular juda ham ajoyib juftlik bo'lganlar. Biz haligacha hamma intervyuimda albatta ustozimni juda ham gapirib o'taman, maqtayman, chunki maqtashga arziydigan inson, ibratli bo'lishga arziydigan inson. U inson bizga kerak bo'lsa ibodatni ko'rsatmasdan ibodat qilishni o'rgatgan. Bizaga hech qaysi birimizni bir-bir turgizib, hamma oldida izzat qilmasdan ikki og'iz ahanda bilan tarbiyalashga sababchi bo'lgan inson. 4 yil o'qib bir-birimiz bilan hech sen menga bormaganmisiz. Mana shu kursdoshlarim bilan biz aka-uka, opa-singil qadrdon bo'lib haligacha Xudoga shukr ko'rsatmasdan qadrdonmiz. Buni sababi asosiy negizida mana shu insonlar turibdi. Hamid opa biz ham o'zi institutga kirishimga siz sababchisiz, siz olgansiz mana o'zi ijodiy imtihonda o'zingiz o'tirgansiz. Lekin ustozimiz yo'q edi, shunga ham hayron bo'lganman. Jo'raga kirganlarda, yopsa ayol kishi oluvdi-yu, nima deydi? Keyin siz kirib kelgansiz. Keyin, ha, mana shu ayol olgandi imtihonda deganmiz. Biz 4 yil mobaynida mazza qilib o'qdik. U talabalik oltin davri deganini biz kichiligimizda tushunmasdik bu narsani. Mana hozir haqiqatan ham oltinni har bir grammigacha his qilyapmiz. Bu davr juda ham g'animat. Talabalar, sizlardan iltimos, har bir mana daqiqa, har bir soniyani bejiz ketkizmanglar. Mana men o'zi umuman kitob o'qimaganman, institutdan oldin. Sport bilan shug'ullanganmiz, faqat ko'chada yurganmiz. Mana shu institutga kelib, kitob o'qishni, gapirishni, bitta gapni ikkinchi gapga ulanmasdan bir yaxshi gap gapira olmasdik, lekin mana shu institut mana ancha tarbiyaladi. Odam qildi desa ham bo'ladi. Mana shu katta hayotga qadam qo'yishimga asosiy sababchi mana shu institut mani tayyorladi.
boshlarimizda juda ham og'ir, juda ham ajoyib sinovlar o'tdi. Alhamdulillah, boriga shukr, mana shu bergan sinovlarini har bir daqiqa, har bir soniyasiga Allohga hamd sanalayman va mana shu insonlarni Allohdan so'rab qolamanki, umrlarini ustozlarimiz bor ekanki, hamma ustozlar umri uzoq bo'lsin, tanajoni sog' bo'lsin. Har bir bergan mehnatingizlar, har bir bergan ilmingizlar, bizga bergan tarbiyalarga rozi bo'linglar. Biz ham sizlardan juda ham rozimiz, chunki sizlar o'zingizlarning vazifalarini juda a'lo darajada qilyapsizlar. Orada qanaqadir bir ko'ngillarga tegib qo'ygan bir, qanaqadir ko'nglarni og'ritib qo'ygan bir ishlar qilgan bo'lsak, biz quloqsiz o'sha hozir aytib o'tgandek spinagriz, kramasos talabalaringizni kechirasizlar. Umringiz uzoq bo'lsin. Yoni sog' bo'lsin. Hamisha baxtimizga bor bo'ling, hamdoda. Assalomu alaykum, hurmatli ustozlar, aziz talabalar, qadrli mehmonlar va bugungi kechaning asosiy sababchisi Hamida opa. To'g'ri aytdi Yigitali, biz hammamizni siz tanlab olgansiz, har doim nazorat qilib turardingiz imtihonlarga kirib. Nima desam bo'ladi? Bu kursni kim olgan desa, Joraka bilan Hamida opa olgan deb aytardik har doim. Ikkalalarini qo'llarida, ikkita yirik mutaxassis qo'lida tahsil olganimizdan juda ham xursandmiz. Sizdan o'rganadigan narsamiz ko'p. Ikki og'iz men sizni nimaga qiyoslashimni aytmoqchi edim. Hech o'zingizga aytmaganman. Men sizni o'zbek Jangli Barrosi deb atayman. O'sha Jangli Barroni bilamiz. Yevropada total teatrni ixtiro qilgan odam, universalniz sizdagi nima desa bo'ladi? Xudoshtrinni izlab yana didli ayol sifatida juda ham hurmat qilaman. Muzika platformalaringiz, plastik yondashuv, harakat, nutq hammasini juda ham yaxshi tushunasiz. Universalizsiz sizdan juda ko'p hali o'rganadigan joylarimiz bor. Barchaga tavsiya qilaman, ustozimizni asrab avaylaylik. Bizlarga hali juda ham ko'p keraklar, juda ham ko'p o'rganadigan joylarimiz bor. Sog' bo'ling, bunaqa yoshlardan ko'pini ko'ring. Har doim yelkangizda, yelkadosh bo'lib yoningizda turaylik. Avvalo assalomu alaykum, qadrdon ustozlarimiz, aziz talabalar va Hamida opajon. Sizni ko'rib juda ham xursand bo'lib ketdim. Har doim shunaqa bo'ladi o'zi. Qanaqadir boshqacha kayfiyatim ko'tariladi. Bilasizlar, mana shu hayotda insonlar Alloh qodir qilgancha ichidagi tuyg'ularni ifodalashga so'zlar o'ylab topgan. Biz o'sha so'zlardan shu paytgacha foydalanib kelamiz. Lekin shunaqa tuyg'ular borki, inson hali unaqa so'zlarni o'ylab topmagan, ularni ifodalaydigan. Biz sizni shunaqa yaxshi ko'ramiz. Haqiqatan bu paxta emas. Boshqacha ko'raman. Insonlar endi mana talabalar shu 4 yil muddat ichida ustozlardan ko'rgan yordamlari, ko'maklari boshqa narsa, lekin mustaqil hayotga o'tgandan keyin ustozlar vazifasini qaysi ma'noda tugatadi? Ko'pchilik talabalarning hayoti bilan, ijodi bilan unchalik qiziqishmaydi. Lekin men mana shu 10 yil ichida menga ko'rsatgan yo'l yorug'laringiz, yordamlaringizni to'g'risi ifodalab bera olmayman. Shunchalik minnatdormanki sizdan. Rahmatli ustozimiz Joraka Mahmudovdan. Har bir mana shu hayotda nimagaki qanaqa muvaffaqiyatga erishgan bo'lsak, mana shu xalqimizga nimaiki yoqqan bo'lsa, qanaqa u sahnadami, serialdami, kinodami, umuman olganda qanaqa ijodimizdan mamnun bo'lib bizani duo qilishgan bo'lsa, har bir duoda sizlarni hissinglar bor. Ana shu yaxshiliklarni biz bu dunyoda balki mukofotini ado eta olmasmiz, lekin Alloh sizlarni mukofotlasin. Bu dunyoyu dunyoda ikki dunyo saodatini bersin. Sizni shunaqa yaxshi ko'ramiz. Boringizga shukr Hamida opajon. Sizdagi ustozi qo'lida o'qishingizni nasib qilganiga shukr. Men Feruza aytdilar, kelganlarida sizni shevingizni to'g'rilab berishgan ekan-a. Kelopti kitobini. Menga naborot o'rgatishgan. Haligacha menga yordam beradi. Har bir o'g'itingiz, har bir darsingiz haligacha meni qo'pol qilib aytganda boqadi-da, to'g'risi. Sizlarni ham boqadi hali aziz talabalar. Bunaqa ustozlarni nima deydi? Foydalanib olish kerak bunaqa ustozlardan. Asrab avaylash kerak. Boringizga shukr Hamida opajon. Rahmat, qadrdonlar. Sizlar bilan vidolashganimdan men ham juda ham xursandman. Men sizni gul desam, guldan go'zalsiz. Men sizni
Nur desam, nurdan go'zalsiz. Mubolag'a nima? Ming sifat nechun? Siz chindan go'zalsiz. Chindan go'zalsiz. Men sizni dur desam, durdan go'zalsiz. Ming pari-pari vash xurdan go'zalsiz. Go'zallar tan bermas go'zalga. Ammo bugun mayli tan berdim. Siz, Hamida Pajon, chindan go'zalsiz, chindan go'zalsiz. Keling endi Hamida Pajon tarbiyalagan shogirdlar nafaqat san'atkor, aktyor, universal rejissyor, pedagog, umuman yaxshi inson. Aktiv inson sifatida hozirgi kunda O'zbekistonda faoliyat olib borishyapti. Ana shunday inson jamoasini biz hozir sahnaga taklif etamiz. Kursdoshim Sardor Mamonov boshchiligidagi Mind Boys jamoasi. Marhamat, sahnada. Mahallelerde çırabı çıkmasa şu bollardan bir tesim hap geçseyle bu oldu. Lekin özüge has, nümetse buladı. Pantamin meşakligi yakınakken, lekin cüleyem güzel, çıraylı bir yönelik. Biz ise devam ettiremiz sahnamızda. Hamide Abdullayevan'ın 2017-2021 yılda dramatik tiyatr rejissörlüğü yönelişinde geliştirgen şagırtlarını ve ular bilen bir katorda ulardan konuşmayı başka kursda, boshqa yo'nalishda o'qishlarga qaramay, ustozning mahorat darslarida qatnashgan, sahnalashtirilgan spektakllarida ishtirok etgan yoshlarni taklif etamiz. Hey!
Hayvanlısın. Ay malatsın. Sinkronlu düzenle okşama yapıyor. Sal bala ara, sal bala ara falan. İyi, stay with the run. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1. Bravo, merhaba çocuklar. Alkış toplamasın dostlar, alkış toplamasın. Yapraslar, yapraslar, hiç rahat değil. Bilemem, ben yaş görevasıyla, yaş görevasıyla. Arkın haytamız buramız geçeyim, biz farklarımız. Çok akaşıcı. Ama bu şefi pokazali, da. Takoy. Hayacanov, ha? Assalamu alaikum, hamagin. Ustazım, beni en kopal, en yaman şagirdleri sıfatıda bilerdiler. Ben bu yönelişte benim bitti dublörüm var idi. Zilal Apa deyip işitkendim. Bir bakayım mı var? Zahar edip ben sen birinci oyunda sen, nasıl oldu? Yok, bilmiyorum. Ben de şu yübileyi bakana ben öz dublörümünü kurdum. Ana, bildirleşti. Dublörüm tanı değil. Hazır. Ustazımız hakkında cüde kop yaplar oldu. Min ustazımla mektem açmaz mı? Hani kadar tırakler bildirişten hem sen yer adamın. Bunu her gün bildiremiz. Birinci kursta hem hayvanat alamadan parçalar kurs ederdi ve canlandırış, büyümlerini canlandırış. Biz predimet dediğimiz yok ki o şey, azıbilin dediğimiz. Biz talebeler 5 kişi okuyanımız bitti kursta başlanışta, birinci kursta. Hayvanat olamida yoki ajvleniyada bizaga o'sha sahnadagi dekoratsiyalar yetishmaganda kerak bo'lsa o'zini nevarasini o'yinchog'ini olib kelib bizaga bergan inson mana shu Hamida Mahmudova bo'ladi. O'zlari uyida ovqatlanadigan o'sha nimadir idishlarni soladigan tog'oralaganlari gapni olib kelib bergan bizaga shu Hamida Mahmudova bo'ladi. Biz o'sha paytda qo'limizdan kelgan barcha ishni qila olmaganmiz. Huzur so'ramoqchiman, sizni juda ham yaxshi ko'raman. 127 yoki 150 yillik yubileyingizda albatta nimadir qilishga va'da beraman. Oh! Bravo. Assalomu alaykum, hammaga. Chiqalonda. Hayajonimiz. Ustoz, tabriklayman yubileylaringiz bilan. Hamma kravosos yana nima deb biladi-da? Reanimator qolib ketdi-da, reanimator. Shu qolib ketdi, xolos. Tabriklayman ustoz, sog'omon bo'ling. Umrisiz olmasın. Rahmat. Rahmat. Assalomu alaykum ustoz. Endi men Hamida opa nima deydi? Qidirib topgan brilliantim. Qidirib topganman. 18 yil qidirganman institutdan. O'zi Hamida opa kurslariga 3-chi kursdan kelishim kerak bo'lgan. 3-chi kursga boshqa kursga tiklashganman o'qishimda. Keyin Hamida Mahmudova deyishadi, bir ko'ringchi qanaqa dars berayotgan bu ayol deb kirganman. Hamida opa metas qovozni aytyapsizmi? Psikofizikski samochustvo deb turganlarda ustoz man siz darsingizni ko'ring desam keling deganlarda keyin man shu ayolda o'qiyman o'sha 3-chi kursda o'qishim kerak keyin dekanat jinnimisiz kontrakt to'langan 3-chi kursda o'qiyvering dedilar keyin Hamida opa darslarga qatnashsam 3-chi kursdan kelsam bo'ladi desam yo'q manda o'qisangiz 1-chi kursdan kelasiz dedilar Hamida opam uchun yana qaytadan 1-chi kursdan kontrakt to'lab o'qidim sizni yaxshi ko'raman 15 yil dunyoda hamma insonning eng bitta orzusi bo'ladi. Mana o'sha eng katta onam, uydagilarim orzu qilgan, o'sha o'zim bir umr orzu qilgan orzularimga siz yetishtirgansiz. Sizga nima deydi, boshim yerga tekkuncha ta'zim qilaman ustoz. Bir-birimizni maqtaymiz hali ko'p juda ham. Rahmat ustoz. Qoyil. Lekin mana shu o'quvchingiz mahoratdan ko'ra raqs darsiga ko'proq kirgan ekan. Xayriya grafikani bitirgan bo'lar. Ronda Jon Parto. Rahmat. Ustoz ko'p gapirish niyatimiz yo'q. Avvalo hammaga assalomu alaykum. Biz o'zi 5 kishi o'qiganmiz drama rejissura kursida. Lekin mana boshqa kurslardan ham ustoz bag'ri kenglar shunaqa kim kelsa begona qilmasdan o'zlarini talabalardan kam qilmasdan tarbiya berib kerak bo'lsa anaqa mahoratlarini singdiranlar. Biz
5'te drama rejiyi tugatgan bo'lsak, 5'te talaba. Fakat bir narsa içimizden o'tadi, şu ustozga loyiq shogird bo'la olmayotganimiz içimizden o'tadi. Çünkü 5'temizden, 6'temizden iken bir yine Otabek Yakubov bugün Xorazm teatrida ishlayaptilar, rejissor bo'lib. Hakamız kela olmadılar, lekin bugünkü işlerini ko'p tashkiliy masalalarga masofadan turib bo'lsa ham yordam berdilar. Video roliklarni yasashga boshqaga hakam nomlaridan ham tabriklayman ustoz. Lekin shunga butun kursdoshlarni nomidan va'da beramiz. Hali siz qanaqa orzu qilgan bo'lsangiz, orzuingizdagidan ham ortiqroq ziyoda bir mukammal rejissyorlar bo'lishga, aktyorlar bo'lishga va'da beramiz. Rahmat ustoz. Yo'lda boshidasizlar. Kelajakda 10-15 yildagi niyozini ko'ramiz-da. Mana hozir yetishtiringlar, masalan, demayman. Shuning uchun sizlarga fursat bor. Ha, butun umr oldinda. Menimcha xulosa bo'ldi, umumiy. Kimdir qolib ketdi. Qora ko'ylakdagi sochlari chiroyli bir qo'l nam bo'lib turib, Dog'istondan tayyorlagan bir yigit qolib ketdi. Zanjiringdan o'rgilay. Ketdik do'stim. Avvalambor assalomu alaykum hammaga. Murodjon do'stim to'g'ri aytdi. O'zlari boshqa kursni o'qitsalar ham, drama rejini o'qitsalar ham biz drama kinoda o'qiganmiz. O'z bag'irlariga olib 4 yil xuddi o'zlarini mana shu kursda o'qigandek his qilamiz-da. Buningcha o'lmasga tashakkur aytaman. Doim o'lmas chopardingiz-da mana ularning rolga bu Praga o'qigani uchun. O'lmasga shuning uchun men mingdan-ming minnatdorman. Sizga bergan bilimlaringizga rozi bo'ling ustoz. Biz hech qachon ham bu ularni qaytara olmaymiz sizga. Hech narsa qilib ham sahnada bir anaqa qilib ham boshqa qilib ham hech qachon qaytara olmasak kerak, chunki bizga juda ham katta bilimlar berdingiz. Biz bularni olib kam bo'lmayapmiz, lekin bu shogirdlaringizdan sekin borib xudo xolasa yuz yerga qaratmaymiz. Muriyla uzak olsun. Yüzümü yerine karartma deyilsin. Kayıttan kütar deyilsin bana şu harabada. Mansur de icra etedigen bir büyük aksorum. Bacar edigen masalarını bacar deyilsin. Ben minnettarım. Kursan oğlum dekigeniz için, yanında yürgeniz için. Kuropayı muhakkak sende kalın. Assalamu alaikum. Doğru ses, söz gemçiyorum ha. Drama kinoda o'qigan bo'lsam ham, lekin ustoz doim aytardilar, yaxshi aktyor hech qachon yig'lamaydi deb. Lekin ustozga yig'loq aktyorlar bo'lsa kerak. Hozir ham yo'q, ustoz yaxshi ko'raman to'g'risi. Sentimentalni talabalaringizga, kamidator. Emotsionalni. Ukajonimiz qoldilar menimcha. Baqa. Rahmat. Ko'pchilik bugun kuzatayapman, qisqa gapiraman deb. Umuman qisqa gapirish olmayapti, chunki Hamida Mahmudov haqida umuman qisqa gapirib bo'lmaydi meni nazarimda. Ko'z bilan gapiringlar, tushunaman. Bo'ldi. Sizni yaxshi ko'ramiz, Hamida aka. Zahmatkash ijodkorsiz, yaxshi insonsiz. Hech qachon mana shu tilayman, ichingizdagi erkakcha shaxt yo'qolmasin. Iloji yo'q buning bilan. Rahmat, sağ bo'linglar, salomat bo'linglar. Olqishlab qo'yamiz. Qanday bo'lgan? Rahmat sizlarga. Bu buskiki sana последний, по-моему, да? Hozir endi o'qitayotgan o'qitayotgan. Hali ko'p, hali не не последний. Номер? Не, всё, всё. Юбилей. Номер. Я всё беспокоюсь. Люди уже встали. Не, всё. Всё лучше ещё впереди. Да, ну ладно. Я вас люблю. Просто я не знаю, каждого из вас. Я вас люблю. Когда будет любовь. Вообще мой девиз, вот сама Барска, отдавай, получаешь. Отдаешь профессии людям, друзьям, детям, внукам, получаешь. Когда идет эгоизм, ничего хорошего не получается. Я каждый день море любви ощущаю. И море любви отдаю вам. Вот этим ребяткам спасибо. Спасибо большое. Ребят, плотнее. Ребят, плотнее встаньте. Спасибо, говорю, что я хорошо отправился. Раз, два, три. Я!
Ay malatsı, ay malatsı. Zor oldu. Avaz yem düştü mü? Düştü ha avazı. Yap yok. Hamid Epam, bugün talebeleri cüda acayip kum böyle yaptı da bir günü maharet dersi başlanıştan aldın, barabır biz Münevver Epam bilen auditoriyemiz ropar ama ropar. Bu yolda Münevver Epam rıkstırlar, Nigara Karimbayev'e ile ders verediler, Hamid Epam bu yolda bizge ders verediler. Aktörlük maharatı dersi başlanıştan aldın, aktörlük uygatı varış gerekiyor, barabır. Hamba uyku sürerken boladı, başka boladı. Ребята, что с вами? Вы что спите? Давайте, просыпайтесь, давайте. Уйгонамыз, уйгонамыз. Көзларымыз өлген киікті көзіден фарқылы болуш керек. Күләміз, уйгонамыз, балалар, давайте. Нима қыламыз? Разогрев, қысыймыз, жүгіреміз, разминка қыламыз. Самандар деділәр, лабей хамдепі. Бахром, аския бошлайлар деділәр. Водичасыға аския бошлайлар бір-біріге. О, Бахром жан, о, білгенлер сізді мынақа дейді, білмегенлер чи? Білмегенлер мынақа дейді. Ваа, хамма күліп askiya qilib boshqa qilib turuvdik. Oramizda dildoramiz borlar mana Umarova. Mana Urapamni qizlari. Bu ham yomon-da askiyaga. Poylab turib bitta uradi. O'xshatdim, o'xshatdim bo'ldi. Kimga o'xshatdingiz? Sizni shu Tikoga o'xshatdim. Hamma har xil gaplar gapiryotibdi endi. Keyin dildor aytdiki, "O Hamida pa" dedi. "Yo" dedik, "Oy, oy, domlaga ya?" desek, "Domlaga askiya qilyapsizmi?" Lamey, dildor aham dedi Hamida pa. Men ham sizni o'xshatdim. Nimaga o'xshatdingiz dedilar. Bilganlar sizni Mamitda Hamidov dars beryapti o'quvchilarga deydi. Bilmaganlarchi desa, men sizni bilmaganlar sizni mana shu yerda paravoz tutayapti deb o'ylaydi. Paravoz tutayapti shekilli deb o'ylaydi dedi-da. Shunda Hamidov ham aytilarki, "O dildoraham" dedilar. "Ola bey" desalar, "A paravoz tutamasa, mana bu vagonlar yurmayapti-da" deb bizni ko'rsatdilar. Marg'ilonda qizlar bilan hazillashib bo'lmaydi. Hozir javoblik, Farg'onaning insonlarida hozir javoblik zo'r. Xo'sh, sahnaga ajoyib bir raqslari bilan kechamizga yaxshi kayfiyat ulashib turgan Bekzod Salimovni taklif qilar ekanmiz. Bekzod Salimov sahnamizda. Marhamat. Thank you.
telefon gapiramiz. Biz beş dursun. Bana bugünkü çırağını geçedi. Hammanın niyeti bir kıl. Hammanın maksadı bir kıl. İlahim siz sağ olun. Şuna da ustazlar kopunu koruyan bu tarabalar kardayım sizi acatıp dursun. Çünkü hamma ustaz bir kıl. Leki hammanın uzun ustaz fakat bitti bu. Umuriz uzağa bulsun, tancımız sağ olsun. Yine bunu kalırsın, şakirdilerini kopunu koruyun. Bana kafedrede... Örgeliydi. Bu da halısın. Bana kafedrede... Gitme git, gel biz. Tancadan beri bir gençler yürüpümüz. İlahim... Niyetimiz bitti. Maksadımız bitti. Kafedre okutucularımızın maksadı bitti. Talebelerin maksadı bitti. İlahim, hemen sağ olsun. Bana şunların umru zarız kolum bulsun, başları taştan bulsun. Hamasi kelajakda mana shu san'atdan biz bergan bilim orqali o'zlarini hayotlarini kursalar biz qanchalik xursand bo'lamiz. Sog' bo'lishsin, salomat bo'lishsin, umringlar uzoq bo'lsin. Ilohim hammalar yulduzlar qatoridan joylaringlar kelajakda. Yulduzlarimiz juda ham ko'paysa, o'shanda biz qilgan ishimizdan o'zimizdan o'zimiz mamnun bo'lamiz. Sog' bo'ling, menga keling. Yaşıdan bir yaşıdan bilemem. Birge terbiyeler. Birge ben okurken ben işim terbiyelegen, zor kız bugün. Aktrisi, yıldız, insan, en kereli zor insan bugün. Ailenin başlığı, sadakatli rafiqe. Minamur hanım, başıdan çok nersen oldu kız genler. Lekin, bilmeyme, aşı avlat, ecdat, deyimiz mi yok, bizi avladımız mı, ondan aldın gel bak. Fidayı bugün, fidayı kılıp terbiyelengen, bana şu bak getirdi. Nariyadan, veriyadan, bak, kastan taşkarı, bak izlesiyle tutmuyorsun. Bu da, rivni ve jına teatr. Da, eğer nımaksıyla, elbette yetişesle. Benim nazarımda şu bak. Bana 75'te girdim, yaşlarımdan işlegenim için mi? İlaç yok, kesek bulup yatasam da, yok derske barış kıyım, kittim, sıkıntım, nasıl kıyım, ne bilirse, şey, ne bilirse, o da koyun. İyide de yok, enerji yok, jidde işte yok. Daha konuşmaz, işte bak. Şunun için, hamme gerek var, teşkil kıyım, ben kol ayağımdan yok diyeyim. Gün bu neydi dedi, şundan Muradcan gel, Firuzaga, Sevaraga, Kafedraga, hammaga bilmayman, mana shu yerda xizmat ko'rsatgan hamma bolalarga videoda ko'rdim, ko'pchilik qatnashgan ekan. Sizlarga rahmat, vaqtni ayamasdan. Buni o'ylab topish kerak yo'limasini. O'zidan o'zi bo'lmaydi. Men nazarimda meni bitta niyatim, men uchun emas. Sizlar shu demak o'sha konsertdan bir bahraman bo'lsanglar. Ko'nglinglar ochilgan, ko'nglinglarga o'tirgan bo'lsa, men bor. Men endi bularni ko'raman. Agar azgina zavq, azgina shavq, azgina fikr uyg'otgan bo'lsa shu bolalar. Ming rahmat, sizlarga ham rahmat e'tibor uchun. Shogirdlarim, o'qituvchilar, texniklar Şagirdlerim, auditoriye ders tutmasam bulmayın sizlere. Bu oldu gel. Rahmat. Marg'ilonda şunday profesörümüz var eken bilmeyin bunu konumuz. Bu oğlan, nevaralarım, kana, kana man nevaralarım. Çok tez. Çok, kana. Dok, bilsin. Страна должна за свои герои. Давай, Рушана, беги. Беги. У меня еще старшая, вы ее знаете, поможете.
Chet elda vakillari Vietnam, Angola, Afg'oniston bolalari sahnada bir narsani yaratishdi. Uni ko'rishga nasib bo'ldi. Rahmat ularga. Bugun juda ajoyib bo'ldi. Nechta kurs bo'lsa, har birsa zal xonalarimizga kelgan, har birini birgalikda ko'rganimga xursandman. Hamisha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Onajonim sizga ham umr uzoq bo'lsin. Ijodlari uyda ham davom etadi har doim. Buni ko'raman, bilaman, charchab ketadilar, sizlarni ko'rishadilar, yana ertalab sizlarni oldingizga chopib keladilar. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar, hamdamlar. Endi bitta iltimos bo'lyapti. Mana shu sahnaga hamma shogirdlar chiqsak-da, Hamid opa bilan birgalikda barcha talabalar bitta esdalik suratiga tushsak. Yo'q.